Xo'sh. To'ydan bering mana. Assalomu alaykum hurmatli chavag'anlar. Ot chaptaradigan boylar. Ko'pkarini qiziqib joni dili bilan borib tomosha qiladigan mehr bilan ko'pkari muxlislari va tomoshabinlar. Sizlarni mana yettamda bir istaroyda choy ichib, bir 5-6 ta to'y bor, shular bilan bir tanishtiray. O'zi oz qoldi 10-oktyabrdan boshlanadi, ketdi shundan davom etib tar ro'zagacha. Bir ro'zadan keyin ham bor bu yil. Mesela bana Ahçı'da bizim aldığımda hamsiyelerimde 4 ta toy var. Aldım şunu aytayım. Birincisi 25. oktyabr çapıladı. İkincisi 31. oktyabr günü çapıladı. Üçüncüsü 3. noyabr günü çapıladı. Dördüncüsü 8. dekabr günü çapıladı. 8. dekabr cüre ilham degan çiniçi, dükançı, manyaga jig'ilsa dollarga, manyaga jig'ilsa so'mga, manyaga jig'ilsa tillaga, manyaga jig'ilsa barakaga jig'iladigan bola. Ana shu bachchaning to'yi 8 dekabr. Ham jo'ra uyquingizni ochadi. Zaptirigingizni, abitingizni, ujuningizni beradi. Bir taylasang bir yil jiysan, ikki taylasang 2 yil jiyin degan to'ylar jumlasiga kiradi. To'yda egasini Ilhomjon deydi. 7-kuni borib yebichariga tomosha qilasiz. 50 milyonga vodiydan artist keladi. 2 tonna go'sht, 2 tonna guruch, 2000 dona aroq, 10 000 dona Samarqandning noni, Buxoroning noni keladi nasib bo'lsa. Ana ormonda qama, 60 ga kirgan bo'lsa 40 ga kirib qo'ytasan ana shu to'yda. Tushunarlimi? Endi O'makayda 2 ta to'y bor. 25 noyabrga bittasi chopiladi. 30 noyabrga bittasi chopiladi. 25ning egasi Aymatov O'ral, 30ning egasi xo'sh Berdiqul hoji. Og'ayinlar 25 ham kami yo'q. Bas deguncha olasan toy bilan tuya dollarda. Lekin 30-kunga to'y archa bayram bo'ladi Berdiqul hojiniki. 30 ga 30 toy 39 4-5 ga dollarni bo'lib olasan 10 ta avtomobil. Shu bugun ham egasi bilan ko'rib qildim. Bir oy bo'ldi chaqirganimga daftarimga kirganiga. Ana shuning uchun jo'ralar shu to'ylarning chistasiga mard bo'lsin. Mard bo'lsam chistasiga tiyinma, shu to'ylarga tiyinma. Egasining nervimiz oladi. Hapayam qiladi, hapayam bo'lamiz. Tushunarlimi og'aylar? Hurmatli tomoshabin, to'g'ri mening gapimni qabul qilinglar. Menga to'yning egalari aytgan, shuni aytishga majburman. Boy amr qiladi, boy bicha hamir qiladi. Har qaysi tuz to'ylarda 100 dollar sarka, 100 dollar bir ton, bir sarka 500 mingdan olaman. Og'arimdagi aytaman-da kerak bo'lsa. Ana endi ro'zadan keyin bitta to'y bor jo'ralar. 4 yildan beri mening daftarimga kirgan bu to'y. Kasbi bachchaning chinichi. Optim, Tojikiston, Inja Dushanbe. Bu bachchaning ismi O'tkir. O'tkir desa O'tkir ikki ko'zdan olov chiqib ketadi bachchaning. 4 yildan beri men mana shunday istalova qilsa 200 ming, 300 ming jiysam qornimga ichsam aroqni, go'shtni 500 minggacha aroqlar, 1 million desa lop pula men bir cho'chqamidim 1 million ovqat yeb. Ya bir hangimidir. Endi og'a 4 yildan beri bana to'chisa belgilar 1 oy bo'ldi. 26-yil 24-martga bo'ladi bu to'y. Ochdi ko'kdalada jiysan elektr setning oldida ko'pkarini tomoshani Ko'kdala tumanining stadioni Maymunsaroyda bo'lasan. Chehrang ochiladigan joyda. Bunda 50 toy, 50 toy, 50 ho'kiz, sarka quchqir aytilmaydi. 4 pachka dollar, 10 ta avtomobil aytiladi. Tushuntira oldimmi? Ana shunday. Hammani taklif qilamiz ana shu to'yga. Yana bitta to'y jo'ralar Rossiyada turib telefon qilyapti. 1 oy bo'ldi. 40 yil xalqni o'ziga qaratib, elni o'ziga qaratib ko'pkari chaqqan, og'zi katta o'rta buzliq Abdurahmon polvonning qishlog'i hamsiyasi. Bolaning ismi Bobur degan yigit 13 noyabrga to'y belgiladi. 1 oydan beri chaqiryapman. 20 to'y, 20 toy, 20 ho'kiz. Avtomobil dollar basigincha aytiladi. Qashqadaryoning hamma rayonlar, tumanlardan iltimos qilyapti. To'yimga to'ysamazli sher qilakadir. Sabab Qashqadaryo Yakkabog' rayonining mashhur bulbuli, eng dong taratgan Bakavul, Otabek Hofiz Bakavullik qiladi. Ikkinchisi, bunga yordamchi Surxondaryoda kim dedi ismdan chiqarib kechirasizlar, Zambakavul bo'ladi. Surxondaryolik Bakavul bilan Qashqadaryolik Otabek Hofiz ikkovi to'yni o'tkazib beradi.
Şunga arzu havas niyet kılgan. Şunun için o'zimizning ilning bakovulini borib, bakov qilgandagi Qashqadaryoning hamma tumanlari to'y samoysa 13-kuni ana shu Ozurkatda o'rtamizda Bobur boyning to'yini ko'ramiz. Hozir Rossiyada 15-20 oktyabrga keladi. Meni kuning gaplashtiribdi. Xohlaganingizcha. Xo'sh, 12-kuni bor, qo'ni olasiz. Ana shular bilan to'ylar nihoyasiga yetdi. To'y ko'p. Uni gapiraversa, odam endi ertaga ham qolsin. Ertaga yana intervyu beraman. Bo'pti, Alloh akbar, to'ylar yaxshi bo'lsin. Hozir